Uyga kirib yashang va pulini esa 30 oy ichida, adashdim, 3 oy ichida to'lab bering. Ushbu taklif nechta like yig'ar ekan? Menimcha maksimal like arziydi. Chunki bugun ideal kvartirani ko'rsataman. E'tibor bering, 3-chi qavatda joylashgan 3 xonali, ideal, glukhoy xonalarsiz kvartira sotiladi. Ushbu uyning umumiy maydoni 99 metr kvadrat ekan. Ya'ni bir kam dunyo. Bu uyimizga ham 1 metr kvadrat yetishmay qolibdi. Uyda yashash uchun hamma qulayliklar qilingan. Manzil Samarqand shahar O'zbekistonskiy ko'chasida joylashgan yangi shig'ishdan ko'tarilgan 6 qavatli dom. Uyning hujjatlari bor. Ushbu uyning bahosi 105 ming dollar so'ralyapti. Yana kelishtirib beriladi. Do'stlar, shoshilamiz. Ajoyib imkoniyatni qo'ldan boy bermang. Qaytgandek, videoga like bosish esdan chiqmasin. Ha, kanalimizda yangi kuzatuvchilar bor ekan. Keling, sizlar bilan tanishib olaylik. Ismingizni kommentariyada yozib qoldiring. Mani ismim Suhrob. Siz bilan tanishganimdan juda ham xursandman. Sizchi, hurmatli obunachi. Hammaga chiroyli uylar nasib qilsin.